O'g'lim, sani ovqating ham sho'rmi? Yo'q. Yaxshi-ku, oyijon. Voy, mani kechiringlar, odam yoshi o'tgandan keyin ta'mi farqiga bormay qolar ekan shekillida. San nima oyimga gap qaytarding hozir? Qachon gap qaytardim? Voy, qo'y bolam, urushmagin, mani deb gap eshitib olding, bekorga xotining yuzingga sapchib tashladi. Voy, manga jahl qildimi hozir? Hoy, antiga turgan ремень ing bilan urmagin, ursang ham ko'karmaydigan joyga urgin. Voy bolam, voy mazza. Voy, charchadim. Oyi? Voy belim, hozir belim sinib ketadi. Voy, oyi, nima og'ir ko'tarasiz, bering manga. Keliningiz qani? Bilmadim, uxlayotgan bo'lsa kerak. Hozir uxlashni ko'rsataman unga. Man yolg'on gapirganim yo'q, uxlaganim yo'q, Sardor aka. Voy, urushmanglar, voy, ahil bo'lsanglarchi. Oyijon, mana buni qarang, o'g'lingiz menga tilla sirg'a sovg'a qildilar. Voy, muncha zo'r, qarang o'g'limni qanaqa qo'li ochiq. Voy, o'zimga ham rosa yoqdi, oyijon. Kelin, o'zi tillalaringiz rosa ko'p, undan ko'ra buni soting. Voy, g'alati emasmi, oyijon? Tillalaringizni eng qimmat narxda olib qoladigan joy bor, скупка золота. Voy, butun shahar bo'yichami? Unday bo'lsa hamma tillalarimni sotaman, oyijon. Nima? Bir tinga qimmat zirak sovg'a qildi, o'shani sotmoqchiman dedi. Ha, indamay qo'yaver, yoshda. Ye, sovg'ani ham sotadimi? Agar shu ziraklar manda bo'lganda mazza qilib maqtanib taqib yurgan bo'lardim. Oyijon, qayoqqa ketasiz, ketmang. Bu uyda joy yo'q menga, kelin. Kim aytdi sizga qoling, oyijon, mantilar pishirib beraman. E, tinchlikmi? Ay kelin, nega mani itarasiz, o'zim ketaman. Qaynona.